$244 savdo qildilar. Doimiy mijozimiz va ular qanaqa taxtalarni xarid qilganlarini sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Sizlar ungacha bitta dahshat like bosib qo'ying. Hurmatli akalar, 18 ga 31 kelgan 6 metrli strapilamizdan xarid qildilar. Bu strapilamiz Rossiyaning Belyar shahrida olib keltirganmiz. Sifati juda ham chiroyli. To'rqira, katta bitta umuman yo'q, 100% istasna yog'ish bo'ladi. Bu taxtamizdan klientimiz 400 dona xarid qildilar. Rossiyskiy bilyard taxtidan tilingan rekadan ham zakaz qilganlar 3024 metr, 3024 metr zakazlarni qilib berganmiz akamizga. Razmerlari 4,5 ga 3,5, uzunligi 6 metrli bo'ladi. Holatlari juda ham chiroyli. Donali rekamizdan bo'ladi. Bu rekamizdan ham xarid qildilar. 3024 metr qilib berganmiz, hurmatli akalar. Uchinchisiga akamiz 17 ga 31 razmerdagi 4 metrli listva taxtamizdan tanladilar. Bu taxtamiz rossiyskiy listva taxta bo'lib, razmerlari 17 ga 31 chiqadi. Holatlari juda ham chiroyli, garbel abzol yo'q. Taxtamiz birinchi sortdagi taxta, 100% listva taxta. Hurmatli akalar, bu taxtamizdan 300 dona qilib berganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, yana nimalar xarid qilganlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Like bosib qo'ygansizlar degan umiddaman. 4-variantda akamizga 13.2 ga qalinligi 31 chiqadigan taxtamizdan qilib berganmiz. Bu taxtamiz uzunligi 4 metrli, sorti birinchi sort, materiali listva materialda bo'ladi. Holatlari juda ham chiroyli, garbel abzol yo'q. Umuman, xudo xolasa taxtamizni birorta biraga yo'q taxtamizdan qilib berganmiz. Hurmatli akalar, shu bilan akamiz zakazlari tugaydi. Klientimizga bergan taxtalarimiz nima vazifaga ko'proq ishlashi, nima vazifani bajarishini bilish xohlasani va bularni donali narxini bilish xohlasani, hurmatli akalar, pastda kommentariyga yozib qoldirsani, sizlarning fikringiz menga juda ham muhim. Kommentariyada podдержка qilib, agar narxini realni bilmoqchi bo'lsani, men bu taxtalarning narxi haqida alohida video qilib qo'yib ko'rsataman. Prosta sizlarning podдержкani kerak bo'ladi, xolos. Hurmatli akalar, kommentariyaga o'zingizning fikringizni yozib qoldiringlar. Xudo xolasa, chotki shunaqangi kачестводagi taxtalarni sizlarga pastdan qo'yib boramiz. Asl taxtaga obuna bo'lib qo'ysani, taxtalar haqida, muntazam narxlar haqida ko'rib turishingiz mumkin, hurmatli akalar. Siklatimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar.